vaqt o'tishini. Turmush qurganimizga ham darrov 2 yil bo'pti-ya. Issiq sovug'imga qaragan ayolim, albatta sovg'a berishim kerak. Mana bu buketlar nech puldan ekan? Bo'lishi 500 ming. Unda, mana bundan bera qoling. Bu nech pul? Narxi 100 dollar. Rahmat. Alo, o'rta, yaxshimisan? Tuzimisan? Charchamayapsanmi? O'rta, bir iltimosim bor edi. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham birgaliging uchun rahmat. Mana bu senga. Sizga o'xshab chiroyli o'ralmagan bo'lsam ham, menimcha mana sovg'am sizga yoqadi. Ham juda ham kerakli. Bitta bitta kumush soatingiz remishoka ancha eskirib qolgan ekan. Shunga olurdim. Soatingizni bering, taqib ko'ramiz. O'rto, xafa bo'lma, pulim yo'q. Hop, hop. Soatingizni bering, taqib ko'ramiz. Soatimmi? Soatim ishxonada qolib ketibdi. Ertaga taqib kelaman, xo'p? Mayli. Rahmat. Mana bu senga. Voy. Buncha chiroyli.